Men kuchli ayolman. Men siqilmayman. 14-fevralga nima sovg'a bermasa, siqilishim kerakmi? Men hech kimni sadaqasiga zotmasman. Men baxtli ayolman. Bilagayim toshgan, tomog'imdagi marjonli. Nima? Men sovg'aga arzimaymanmi? Jumachiga bo'lsa ham jo'nat. Xursand bo'lay. Ana, hammangga iching yorib o'y. Bunaqa sharaf kimda bor? Menda bori qayda bor? Bor. O'zimni aldab qayerga borardim? Men Xurram G'ozoda 14-fevral kuni 2022-yil o'zimni jonimga qasd qilyapman. Nima bo'ldi desanglar? Yigitidan sovg'a kelmadi deylar.